Hozir mana o'zbek kosmos koinot bilan, ya'ni yo'ldoshlar bilan shug'ullanadigan, xullas mana shu soha bilan shug'ullanadigan yagona tashkilot. O'zbekiston qatdi, kosmos qatdi endi. Necha yilda mana yo'ldosh uchiramiz? Necha yilda kosmonavt raketalarni mavzusiga keladigan bo'lamiz? Endi o'zi kosmosda ko'ra romantik temada. Hozirgi kunda O'zbekistonda o'zining sputniki yo'q. Qara, bitta kosmonavt uchirish 50-60 million dollar turadi. Ish tashab ketish hech bir kallaga kelgan shunaqa fikr. Endi boshlaganimizda vaqti nol edi. Chunki hech kim ishonmasdi bu narsaga. Hech kim ishonmasdi. Raketa quramizmi, kosmonavt uchiramizmi, nima bo'ladi? 200 million, 300 million, 500 million dollar ketdi mana, uchiramiz. O'zbekiston uchun uni hozirgi muhtojlari uchun bitta yo'ldosh yetadimi? Yo'q. Bugungi mehmonimiz aerokosmik faoliyat va kosmik monitoring tizimini rivojlantirish bo'limining boshlig'i Muhiddinaka Ibragimov mehmonimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muhiddinaka, mana men O'zbek kosmos haqida anchadan beri eshitganman. O'rtog'im o'sha yerda ishlar edi. O'sha yerga ishga o'tganida o'zi menga mana O'zbek kosmosda ishlayman deganda, O'zbek kosmos bormiz deb menda shunaqa reaksiya bo'lgan. Keyin o'zim mana shu tizim nima qilishini, nima bilan shug'ullanishini tushunib keyin odamlarga aytib bergandim, ularda xuddi shunaqa reaksiya bo'lganda har doim O'zbek kosmos bormi degan reaksiya bo'lgan. Shu agentstvo paydo bo'lishiga nima sabab bo'lgan va agentstvo o'zi nega nima vazifani bajarish uchun paydo bo'lgan? Avvalo assalomu alaykum, bir marta rahmat taklif qilganingiz uchun, juda ham qiziq bir suhbat bo'ladi deb o'ylayman. Chunki bizda ham har doim endi savol tug'iladi-da. O'zbek kosmos nima o'zi? O'zbekiston qatdi, kosmos qatdi? Endi ko'p mana shunaqa savollarga duchor bo'lamiz. Endi o'zingiz bilasiz, oldin ham ko'rishganmiz, konferensiyalarda ham gaplashganmiz. Endi O'zbek kosmos o'zi nimaga qachon paydo bo'lgan degan savolga 19-yilda prezident farmoni bilan 58-06 farmon bilan yaratilgan. Endi o'sha paytdagi asosiy maqsad qo'yilgan bu o'sha kosmik faoliyatni rivojlantirish, kosmik texnologiyalarni tatbiq qilish, iqtisodiyotga ularni olib kelish. Endi asosiy napralin shu bo'lgan. Endi to'g'risini aytaman, 19-yilda bu yangilik chiqqanida men shaxsan o'zimda ham bir savol tug'ilgan edi. O'zbek kosmos O'zbekistonga nima kerak bor degan savol. No, taqdir taqozosi bilan 20-yillik o'rtalarida o'zim shu ishxonaga taklif qilindim, ishga kirib ketdik. Mana hozir 4 yil mashhurda xolasi bo'ladi, 4 yil avgustda shu ishxonada ishlayotganimizdagi, endi orqaga qaraysiz, juda bir katta ishlar qilindi. Menga O'zbek kosmos faoliyatini juda ham qisqa va Londonda bitta gap bilan tushuntirib berishdi. Agarda mana NASA kabi kompaniyalar, boshqa kosmik kompaniyalar, tashkilotlar pastdan tepaga qarasa, O'zbek kosmos tepadan pastga qarash bilan shug'ullanadi, to'g'rimi? Bu qisman rost gap. Nimaga? Chunki endi mana faoliyatimizni boshlaganimizda eng katta savol tug'ilganda O'zbek kosmos qaysi strategiya bo'yicha yurishga endi. Любой tashkilotda endi albatta o'zining strategiyasi bo'ladi, yo'li bo'ladi, missiyasi bo'ladi. O'shanga endi biz nima deydi, chet el tajribasini ko'rish boshlaganmiz. Endi katta-katta davlatlar bor. Xitoy bor, Amerika bor, Yevropa davlatlari bor, Rossiya bor. Endi ular kosmik державалар hisoblanadi. Endi ular bilan biz o'zimizdan solishtira olmaymiz texnologik nuqtai nazar, moliyaviy nuqtai nazardan. Lekin dunyoda yana 80 tadan oshiq kosmik agentliklar bor. Ular nima bilan shug'ullanadi degan savol tug'ildi. Ularni juda ko'p rivojlanayotgan, bizga o'xshagan rivojlanayotgan davlatlar. Qiziqish boshladik. Qiziqish boshlaganimizda ko'rdikki, bozorda bor texnologiyalarni, kosmik texnologiyalarni davlatni olib kelib, tatbiq qilib, o'sha texnologiyani orqali qanaqadir iqtisodiy yo'nalishlarga katta effekt beradigan proyektdan hisob bo'lar ekan. O'shaning uchun ko'pincha endi bizda ommada bar savol tug'iladi, raketa uchirasizlarmi, sputnik uchirasizlarmi deganda. Сразу shu tug'iladigan savol. O'shanga biz сразу gapiramiz, endi katta-katta agentliklar pastdan tepaga qarab yuradigan bo'lsa, ya'ni o'zi kosmos uchga bo'linadi hozirgi texnologiyalarda: upstream, midstream va downstream, ya'ni upstream esa
hamma shu fazoda koinotda bo'lgan texnologiyalar va dalshi, ya'ni Mars, uzoq koinotga qarash bo'lsa, midstream bu o'sha, значит, koinotni yerni ulab turuvchi infrastruktura, downstream esa hozirgi paytda 80% bozorni tashkil qiladi. Bu именно applicationlar, ya'ni texnologiyalar, ma'lumotlarni qo'llagan holda qanaqadir end userga qanaqadir, значит, mahsulotlar berish. Bizga O'zbekiston hozir eng asosiy qo'yayotgan urg'imiz bu downstreamga qo'yamiz. Nimaga? Birinchidan, bu texnologik nuqtai nazardan katta investitsiyalar talab qilmaydi. Ya'ni antennalar qo'yish kerak emas, sputnik uchirish kerak emas, raketa yasash kerak emas. Ikkinchidan, hozirgi paytda analitiklarning hisoboti bo'yicha, mana 30-yil yilgacha kelib, kosmik ekonomika dunyoda 1 trillion dollar bo'ladi. 35-yil yilga kelib 2 trillionga chiqadi. 2 trillion dollarlik bozorning 80% bu downstream. Va O'zbekiston bu bozorda, o'zi selman shu space sektorda o'zini qanaqadir nishasini topish kerak. Va O'zbekistonning hozirgi holatida mana shu downstreamda kichkina investitsiyalar bilan, atnasiz kichkina investitsiyalar bilan bozor yaratib, mana shu 80% bozorga chekirish imkoniyatini ko'rib turish mumkin. Mana hamma tushunib olishi uchun downstream application texnologiyalari, masalan, misol qanaqadir bitta loyiha, proyekt nima qilinadi va odamlarga nima beriladi bundan? Shu tarqasida tushuntirib bersangiz. Juda nima praktikki primeniyaladi. Birinchisi, misol uchun hamma biladigan, ma'lumot deyarli kim qo'lda smartfon bo'lsa, bu navigator. Navigator har kuni uydan chiqib, qaysidir tochkagacha navigatsiya routing qilib beradi. Buni negizida kosmik navigatsiya turibdi. Ya'ni GPS tizimi, GLONASS, Beidou, Galileo. Hozir yana bir nechta yangi mana shu navigatsion gruppirovkalar yaratilishi kutilyapti. Qancha gruppirovka ko'paysa, endi mana hozir men aytib bergan gruppirovkalar bular o'rta orbita deyiladi, MEO-da. Yangi hozir qo'yilayotgan gruppirovkalar, plan deb o'tkal, uje LEO, ya'ni low earth orbitda bo'ladi. Bular qancha yerga yaqinroq bo'lsa, ya'ni mana LEO orbitasi bu 500-600 km-da yer sathidan. Shuncha aniqlik ko'payadi. Agar bilsangiz, mana navigator yoqadigan bo'lsangiz, tochka qo'yganingizda plus minus 10-20 metr joylashuviga qarab. Endi tasavvur qiling, agar bu joylashuv sentimetrga yetib tochka beradigan bo'lsa. Vot, sizlar mana navigator masalasi. Tugis bor, Yandex navigator bor, Google Maps bor. Bular hammasimiz ishlatamiz va bu shu men aytgan application. Uning orqasida juda katta ekonomika bor. Marketing bor, reklamalar bor, targetinglar bor. Tushunarli. Ikkinchi oddiy misol bu o'sha bo'lib nima deydi? Iqtisodiy sektordan bu qishloq xo'jaligida. Qishloq xo'jaligida fermerlarga o'zini yerlarini monitoring qilish uchun kosmik suratlarni har kunlik qayta ishlab, ular o'zida o'sha vegetatsiya holati, ekin holati bo'yicha suv yetyaptimi, yetmayaptimi va hokazo bo'yicha kunlik monitoring qilish. Buni ham orqasida kosmos turibdi. Biz shu narsalar uchun qaysi sputniklarni ishlatamiz? Hozirgi kunda O'zbekistonda o'zining sputniki yo'q. Shuning uchun biz endi O'zbek kosmos agentligini gapiradigan bo'lsak, bizda o'sha chet ellik gruppirovkalari bor. Tijorat gruppirovkalari bor, o'shalar bilan aloqalarimiz bor. O'shalarning suratlarini biz olib ishlatamiz. Mana chuqurroq kirib ketishimdan oldin O'zbek kosmosda o'zi jamoa kimlardan iborat? Mana masalan, texnik taraflama, menejment taraflama har xil mutaxassislar yig'ilgan bo'lsa kerak. Masalan, O'zbek kosmosga kelajakda mana o'sha O'zbek kosmosda koinot bilan shug'ullanmoqchiman, ishlamoqchiman shu sohada deydigan masalan student bo'lsa-da, u qaysi yo'nalishda birinchi bo'lib o'qish kerakki, shu O'zbek kosmosga keng kirib ketish uchun? Bizda hozir O'zbek kosmosda именно kosmos backgroundli odamlar endi mana paydo bo'yapti. Qaysi ma'noda? Qaysi ma'noda biz mana значит bola keladi, maktab bitirgan yoki bakalavr bitirgan, qanaqadir top universitetga kirgan bo'ladi va bizdan значит support so'rashadi. Biz ularga xat yozib beramiz va ularni mana shu el yurt milliy fondi orqali chet elga jo'natamiz. Hozir mana Amerikada bir nechta o'qib yuribdi, magistratura, bakalavrda odam Yevropada o'qib yuribdi. Ular xudo xolasi qaytib kelgandan keyin уже haqiqiy space backgroundli formalni yana bo'ladi. Но hozirgi paytda bizda ko'proq komandamizda endi baribir IT-dan chiqqanlar. Mana shu yangi o'qiyotgan bolalar aynan qaysi yo'nalishda o'qiydi? Masalan, space background deganda nima tushuniladi?
целом өзі, мана агар фундаментальны қарала деген болса, образование, технологическое образование асос турады. Унага бір узконаправленный space background деген нәрсеге унага урго бериш керек емес. Агар чуқурлаша деген болса, енді space engineering деген нәрсе бар. Енді space engineering ким үчүн керек? Яна ошоке мана қанагадыр инженерия менен шұғылданатын болсак, ракета ясаймыз деген, фақат у үчүн эмес. Любой направлениеде инженер, бу инженер. Бу адам space engineeringди окуп келгенден кийин, там Колорадодамы, любой MIT-дамы, Гарвард, фарқы жок катта болушун катты назар, бияк кайтып келгенден кийин инженер, технократ адам ар дайым өзүнүн ишин топ кетеди. Ошону үчүн биз өзүмүздүн эле секторда жакшы технологиялык бэкграундга ээ, ошо инженеринг ёки там IT бэкграундга ээ болгон адам ва şu sohaga qanaqadir qiziqishi bo'lgan odam bo'lsa, уже katta plus. Uzka направленный bo'yicha, endi, конечно, bizda geoaxborot tizimlari, ya'ni o'sha downstreamda ma'lumotlar, suratlar, qaysidir ma'lumotlarni qayta ishlab, ularni ustida ishlaydigan odamlar kerak bo'ladi. Endi bu oddiy so'z bilan, ular ham IT-shnik, IT-shnikda hech qanaqa farqi yo'q. Ular ham kompyuterda o'tib ishlaydi, faqat ularni qo'lidagi instrument GIS hisoblanadi, ya'ni geoaxborot tizim hisoblanadi. O'shanga bizaga profilni mana shu GIS texnologiyani ishlatib biladigan, o'sha ma'lumotlarni to'g'ri qayta ishlagan yo'nalishi bo'yicha suv xo'jaligida, qishloq xo'jaligida, geologiyada, ekologiyada spesifik qanaqadir ta'lim uravini yig'ib keladigan odamlar bizaga juda qiziq. Mana O'zbek kosmosi shug'ullanadigan vazifalar, qiladigan vazifalarni hisoblab chiqadigan bo'lsak, mana demak, yer этот следить нима бўлади? Масофадан зондлаш. Ха-ха-ха-ха. Масофадан зондлаш, тўғрими? Яъни спутникларни ишлатиб, эсимда бор, шу Ўзбек космоси қайсидир конференциясига келганимда айтиб беришди, тепадан қараб, масалан, қайси қурилмалар ноқонуний қурилган, қатти қурилиш керак бўлмаган жойларда, агар топсанглар, яъни ҳаммани огоҳлантириб, шу билан шундан ҳалги олиб ташланарди шу жойлар. Undan tashqari mana agriculture uchun yordam deb aytdingiz va yana qanaqa vazifalarni bajaradi? O'zi bu bizada yo'nalishimiz kosmik monitoring deyiladi. Значит, 22-yilda 429-chi prezident qarori bilan bu narsa davlat kosmik monitoring darajasiga olib chiqilgan. Ya'ni davlat как buyurtmachi sifatida sohalarga ko'makchi nuqtai nazardan kosmik agentligini o'sha значит topshiriqlar bergan. Shu topshiriq doirasida biz kosmometrining o'tkazamiz. Qaysi sohalar bo'yicha, ya'ni qishloq xo'jaligi, yer munosabatlari, ya'ni kadastrda endi yer ko'p turga bo'linadi, shularning har bir turini o'zining qonun qoidasi bor, kodekslari bor. O'shani prizmasi orqali biz qarab turamiz, aytganingizdek, noqonuniy bino inshootlar bo'ladimi, qayerdadir boshqa qanaqadir yo'llar bilan ishlatilgan bo'lsa, ularni ko'rib biz ayta olamiz. Geologiya sohasida chegaradan chiqib ketish holatlari karyerlarni yoki noqonuniy bo'lgan karyerlarni topib beramiz. O'rmon sohasida o'rmonlarni xatlovda yordam beramiz, ya'ni shahar ichida qancha nima deydi, o'rmon qoplami bor. Biz daraxt sanamaymiz, biz o'rmon qoplami sanaymiz. Viloyatlarda qancha o'rmon qoplami bor va ularning tendensiyasini qaraymiz. Qattadir agar kesilish bo'lgan bo'lsa, kosmosdagi kuchli tarafi biz arxivni syomkaga qayqara olamiz. Juda ko'p arxivni syomkalar bor. O'shalar bo'yicha aniq qachon kesilish bo'lgan, o'shani tendensiyasini ko'rsatib bera olamiz. Suv xo'jaligida juda katta ish qilyapmiz. Suv omborlarini monitoring qilamiz. Suv omborlarida siljish alomatlarini qarab turamiz. Kosmosdan turib to'g'onni millimetr diapazonda cho'kish, siljishni ko'rib tura olamiz. Bu vazirlik, mana suv xo'jaligi vazirligi bor, gidroenergiya agentligi bor, ularga bu ular eksploatatsiya qiladi suv omborlarini, ularga bu qo'shimcha ma'lumot katta foyda beradi. Undan tashqari suv omborlarini ichidagi qancha suv obyom borligini monitoring qilib turamiz kosmos orqali. Ekologiya sohasida chiqindixonalarni qarab turamiz, chegaradan chiqib ketish holati yoki noqonuniy chiqindilar bo'ladigan bo'lsa, ularni qarab turamiz. Proje hammasini aytdim. Mana yangi kuch mana tarbiyalanyapti, ya'ni space backgroundli. Hozir mana O'zbek kosmos mana shu siz aytib ketgan vazifalar bilan shug'ullanyapti-da. Yangi o'qib kelgan bolalarni kutish jarayonida, ya'ni ular mana shu narsalarni o'rganib kelishadi, ular kelgandan keyin yana mamlaqa-mamlaqa narsalarni qilishni boshlaymiz, yangiliklarni qilishni boshlaymiz, ularni yangi bilimlar bilan
деген қанақадыр лойқалы ба ма, рейджелі? Рейджелі көп, рейджелі жүдейім көп. Енді қамын нәрсі бәрібір яқыны мұддатли, орты мұддатли, ұзақ мұддатли рейджеліге болынады. Енді бізі іші башлағанымызды де ең асаси мәсілі космос, яғни космик технологияланы, едеді деп, мана, жизнеспособность. Hamma kosmosni qimmat deb tushunadi. Ya'ni juda ham katta investitsiyalar bo'ladi, aytishadi tam milliard dollar kosmosga jo'natib yuboramiz, bo'ldi. Bizning asosiy vazifamiz boshida kosmik texnologiyalarni kichkina investitsiyalar bilan davlatga katta foyda keltirishini ko'rsatib berishimiz kerak edi. Hozirgi paytda biz bu narsani, aytolamiz, bu narsani qildik. Hozir qaysi sohaga bormasak, berilayotgan foyda, berilayotgan ma'lumotlar tikilgan puldan bir necha marta ko'proq, bir necha marta. To'g'ridan to'g'ri o'sha yashin iqtisodiyot tom chiqib ketish, soliq tushumlarini ko'paytirish, noqonuniy faoliyatdan olib chiqish. Oddiy misol, 1 gektar qishloq xo'jalik yerini nobudagarchiligi, ya'ni uni yo'qotib qo'yishimiz bu davlat uchun juda katta yo'qotish. Bu nafaqat pulda, tam aytaylikdan 1 milliard, nechidir milliard so'mlik yo'qotish bo'ladi. Bu в целом ресурс нуқтаи назардан ер бу чекланган ресурс. Ҳар бир гектари саноқли. Ҳар бир гектарни биз унумли фойдаланишимиз керак. Ва шу насага биз 1 гектар агар ерни экономика бера олсак ҳам, ҳимоя қила олсак ҳам, бу жуда ҳам катта ютуқ ҳисобланади. Энди бу нарсани этилик оммага, мана омма сўрайди кўпинчада, Ўзбек космос нима билан шуғулланади, тушуниш қийинди. Bizga nima aloqasi bor degan savol tug'iladi ko'pincha. Mannaqa desa bo'ladimi? Mana masalan, odamlar so'rasadek qisqa qilib tushuntirganda, davlatga makro obzor berdi O'zbek kosmos, ya'ni uzoqdan holatga, har bir sohaladagi holatga makro obzor berdi. Point of view. Shunaqa. Bizani biz o'shanda bir qiziq solishtirma qilib bergan edik. Kosmik texnologiyani ishlatilishi endi odamlarga tushuntirganda, sizlarning stolingizdagi nonni puliga to'g'ri bog'liqligi bor. To'g'ri bog'liqligi bor, chunki qishloq xo'jaligi sohasini qaraydigan bo'lsangiz, boshqa sohalarda qaraydigan bo'lsangiz, har bittasi optimizatsiya bo'lgan narsa, oxirida bizning stolimizdagi shu mahsulotlarga to'g'ri bog'liqligi bor. Ekologiyaga to'g'ri bog'liqligi bor. Keyingi yillarda bo'ladigan hodisalarga to'g'ri bog'liqligi bor. Mana hozir biz yangi mutlaqo yangi xos texnologiyani tatbiq qilganmiz. Suv napraleniyasida Endi buni to'g'risini aytsam, 1 yil, 2 yil oldin men o'zim ham ishonmasdim bo'lishini. Kosmos orqali suvni nima deydi, potrebleniyasini, iste'molini darajasini, monitoring qilamiz. Ya'ni uylarda emas, ani kranikdan qancha litr suv ketayotgani. O'zbekistonda 90% suv 90% qishloq xo'jaligida ishlatiladi. O'shanga 90% suv qat ishlatilsa, o'sha qarab biz qarashimiz kerak. 90% suv ishlatilgan joyda bir 10% biz ekonomika bersak, mana bu katta pokazatel. 90% suvdan juda katta qismi har xil sabablarga ko'ra yo'qolib ketadi, ya'ni transportirovkada, noto'g'ri logistika bo'lganda, noto'g'ri taqsimot bo'lganda. Keyingi masala suvni o'zi ham teja nima deydi, chegaralangan resurs. Ko'rasizlar, значит, ekologiya o'zgaryapti, issiqlanish undan tashqari hozir suvga bo'lgan boshqa qo'shni davlatlarimizda ham talab. Mana hozir Afg'onistonda ham kanal qurilyapti. U ham hozir значит, Amudaryoni deyarli 30% suvini olib ketish potensiali bor. Bu juda ham katta biz uchun risk. Endi shu paytda bizani suvga bo'lgan talabimiz, ya'ni qishloq xo'jalik sohasida qanaqa ishlatilyapti degan savolga javob bo'lish kerak. Endi har bitta poylaga datchik qo'yib bo'lmaydi. Hech qaysi dunyoda bunaqa narsa, eng oldi Gollandiyada ham bunaqa texnologiya yo'q. Bu juda ham katta pul talab qiladi va bu prinsipial neologichni ish. Shuning uchun hozir biz kosmos orqali katta, значит, intensiv darajada monitoring qilib, har bitta poyla chegarasida qancha suv kirib keldi, qancha suvni, значит, ekin o'ziga qabul qildi. Bu ham bir nima deydi, nauka ekanda, chunki ekin ham o'zini normasi bor ekan. Mana siz uni ustiga tonnalab suv bersangiz ham, u o'ziga kerakli bo'lgan obyom suvni oladi, qolganini yerga simlib ketadi. Chunki mana odam ham 2 litr, 3 litr yetadi-yu, 1 tonna suv ichmaymiz kuniga. Xuddi shunaqa narsa ekan. Qolgani suvga yerga kirib ketadi. Shunga qancha suv kirdi, qancha suv ichildi, qancha suv
ketdi pastga. A bu mana aynan texnik taraflarini tushuntirib beradigan bo'lsak, mana sputnik tepadan rasm olyapti. Suv qanaqa ishlatilayotganligini tepadan, ya'ni qanaqa yo'lni bo'yicha ketayotganligini qarasa kerak va masalan shu mana qanaqadir dala uchun ortiqcha darajada suv ishlatilganligini rasm orqali qanaq bilish mumkin? Da sputnik rasm deganda bu juda primitiv anu представление, ya'ni biz Google kartalarni ko'ramiz, mana mana shu rasm deymiz. Vaholanki sputniklar juda ko'p spektrda rasmga oladi. Ya'ni spektrlar bu har xil diapazonlar, o'sha diapazonlarda rasmga olib, o'sha diapazonlarni konvertatsiya qilganmiz, biz odam ko'zga ko'rinmaydigan narsalar, ya'ni infrakrasni diapazon, da blizhniy infrakrasni bor, dalniy infrakrasni bor va boshqalar bor. Termalni diapazonlar bor, masalan, issiqlik diapazonlar bo'yicha qaragan bo'lsak. Endi qaraganimizda biz endi bu texnologiyani aytamiz, evapotranspiratsiya deyiladi. Evapo ya'ni bu parlanish, bug'lanish. Bug'lanish. Bug'lanish endi bu bir qismi, bu texnologiyani biz bug'lanish orqali estimation qilamiz. Ya'ni taxmin qilamiz, qancha suv botga kirdi, qancha suv botga chiqib ketyapti. Bu yerda juda ko'p ani bor. Bu yerda gidrometeorologik ma'lumotlar qo'shiladi. Bu yerda значит, yerni o'zini xususiyatlari inobatga olinadi, chunki misol uchun Toshkentda suv boshqacha o'zini tutadi yerda, Buxoroda yoki Xorazmda yer boshqacha. Bu yerda tezroq shimilib ketish mumkin. Ular hisobga olinadi. Eng asosiy masala nima ekilganligini ham qaraymiz. Misol uchun bug'doy bo'ladigan bo'lsa, aytganimdek, hammasining o'zining normasi bor. Bug'doy etilik sezonda misol uchun 6000 kubometr uslovni suv hazm qilish mumkin. Paxta 10000 kubometr suv hazm qilish mumkin. Ularning o'zi normalari bor. Ular inobatga olinadi. Shundan kelib chiqib, keyin bir qanaqadir analitik ma'lumot chiqib keladi. Shu yerda savol tug'iladi. Mana masalan, bu gektar shu dalani qarab turibsizlar-da tepada. Sizlar o'sha yerda ishlayotgan odamlar bilan muloqotda bo'lishingiz kerakmi yoki shu sizlar ishlatadigan texnologiyalarning o'zi shu yer sifatini nima ekilganini aniqlash uchun yetarlimi? Yo'q. Biz har doim qaysi sohada ishlamasak ham, biz soha vakillari bilan har doim gaplashamiz. Chunki endi mo'jizalar bo'lmaydi. Endi hamma narsani tepadan ko'rib bo'lmaydi. Har doim qanaqadir kalibrovchi ma'lumotlar bizga kerak bo'ladi. O'zimiz ilojimiz yo'q. Biz nafaqat soha vakillari bilan, biz ilmiy ilm tarafdan ham instilar bilan ham gaplashamiz. Chunki aytaylik, mana Amerikada, Yevropada shu texnologiya tatbiq qilinsa, bu degani o'sha algoritm, o'sha pattern O'zbekistonga to'g'ri kelmaydi mutlaqo. Bu yoqqa kelganda hammasi buzilib ketishi mumkin. O'shaning uchun bu yerda o'zini imkoniyatlari, o'zini tabiati, o'zini ozon darajasi hammasi boshqacha. Shuning uchun hammasini bu yerda korrektirovka qilamiz. Tushunarli. Mana boshida kichik investitsiyalar disku, kichik investitsiyalar kiritilgan va shunga yarasha bu pulni juda ko'p marta o'qilib bo'ldinglar. Mana investitsiya kiritilganda u asosan nimaga ketgan? Mana masalan, yo'ldoshlar bilan ishlaysizlar, boshqa qanday texnologiyalar ishlatilinadi? Yana qanaqa texnologiya ishlatilinadi va nimaga investitsiya kiritilgan? Endi eng asosiy masala bu ma'lumotlarni qabul qilish uchun ketgan, to'g'ri aytasiz, shu grupirovkalar bilan, chet el grupirovkalar bilan. Ikkinchi darajada eng katta investitsiya bu komandani tarbiyalashga ketgan. Bizada endi bu soha boshlanganida bozorda yisni tushunadigan, yerni masofadan zondlash tushunadigan hozirgi mana talab qilinadigan uravinda juda kam mutaxassis bo'lgan. Shuning uchun endi bizada hozir mana markazimiz bor, kosmik monitoring markazimiz bor, u yerda 100 ga yaqin odam ishlayapti. 100 ga yaqin mutaxassisni o'qitish, ularni tarbiyalash, ularni potensialini oshirishga katta kuch, mablag' ketadi, eng asosiysi vaqt ketadi. Ularni har xil treninglar, undan tashqari o'zi mana sohalar bilan ishlaganimizda sohalarga ham tushuntirishimiz kerak edi. Kosmos nima, kosmik monitoring nima, buni yordamida nimalarni ko'rsa bo'ladi va qayerda ishlatsa bo'ladi. Ular bilan pastdan trening olib boramiz. Ya'ni eng katta kuch, endi mablag' demaymiz, lekin kuchimizni vaqtimizni imminni potensialni oshirishga ketyapti. Bu yerda endi ikkinchi tarafimiz bor, o'zi v целом ta'lim tizimiga ham bir qiziqish boshladik. Hozir dunyoda endi o'zi kosmos takor romantik temada odamlarni kosmos orqali ko'p narsa qiziqtirib qo'ysa bo'ladi. Hozir biz ko'ryapmiz, tendensiya ta'lim tizimida endi har xil trendlar bo'ladi. Mana oldin mana hozir ham STEM degan trend bor. Science, technology, engineering, math. Mana shuning orqasida hozir
space tem, ya'ni kosmos tem degan tema ham oldi yurilyapti. O'zi qarasangiz, rivojlangan davlatlarni qaraydigan bo'lsangiz, Germaniya, Yaponiya, tam Amerika qaraydigan bo'lsangiz, hammasini orqasida background texnologiya, inženering. Da. Endi bularni qatdan kelib chiqadi deb, bu bolalar kichkinaligidan qiziqish kerak. Maktabdan qiziqish kerak, bog'chadan qiziqish kerak. Agar bu narsa o'sha paytdan qiziqtirilmasa, keyin texnologiyaga aniq fanlarga qiziqish qiyin. Bizda hozir, men endi aniq sonlarni bilmayman, shu eshitganim bo'yicha bor yo'q, mana aytaylik 100 ta abituriyent bo'lsa, 100 ta pasadishin joy bo'ladigan bo'lsa, 10 tasi texnologiyaga taklinach yaqinroq bo'lgan anolada направленияlar, там uniga IT ham kirib ketadi, hamma narsa kirib ketadi. Bor yo'q 10%. Qolgan 90% non, nima deydi, texnologik bo'lgan yo'nalishda finansistlar, yuristlar ham kerak. Lekin agar biz davlat iqtisodiyotini rivojlantirishda katta hissani, barman rivojlangan davlatdan qaraydigan bo'lsangiz, bu texnologiya. O'shaning uchun biz bir qiziqqanimizda ko'rdikki, imina texnokratiyaga qiziqtirishga kosmosni anus juda katta ekan. Nima deydi, rol juda ham katta ekan. Ko'p davlatlarda borib ko'rdik, ko'p konferensiyalarda ko'rdik. Bog'cha o'rimidan, maktab o'rimidan uje bolalarga qiziqtirish bildirishar ekan. Hozir bitta proyekt boshlaganmiz. Proyektimiz nomi Space Base deyiladi. Endi ideyasi qanaqa? Ideyasi maktablar bilan ishlaymiz. Maktablarga bitta ibina kosmos STEM yo'nalishida bizda o'sha non-profit organization bor, chet eldagi, o'sha bilan birgalikda qilganmiz. Ularni ta'lim tizimi shu kontenti bor. Shu kontentni o'zbek tiliga tarjima qilamiz edi. O'zbekka tarjima qilib maktablarga beramiz. Ularda muammo nima bo'lgan? Yevropadagi o'sha partnyorimiz edi, ular aytibdi, bizda o'qituvchilar kamayib ketyapti. O'qituvchilar kamayib ketyapti, shuning uchun biz VR, AR-larni qo'shib turib, uje ta'lim tizimiga ana yengillik kiritamiz. Bizda o'qituvchilar ko'p, lekin o'qituvchilarning kvalifikatsiyasi bu yo'nalishda emas. Da, в целом kvalifikatsiya past bo'lganligi uchun ularga bu kontentni beradigan bo'lsak, o'rta o'rvinda o'qituvchiga ham shunda buni qilasan, buni qilasan, buni qilasan deb 8 haftalik kontent beriladi. 8 hafta ichida bolalar aniq fanlar, umumiy fanlar bo'yicha mana shu tabiat, kosmos orqali ko'p narsalarga kirib borishadi. Ha, o'ylashim bo'yicha o'zi emotsional taraflama singdirish kerak yosh bolalarga kosmosga sevgini, chunki men masalan shaxsiy hayotimni aytib beradigan bo'lsam, Interstellar eng yaxshi ko'rgan top 1, top 1 kinoyim. Interstellar bu mani hayotimda kinoni va g'oyani miqyosidan ko'zimdan yosh chiqartirgan yagona kino. Miqyosidan g'oyani. O'ylaymanki, mana mana shunaqa yo'l bilan agarda singdirilsa, ya'ni faqat emotsional taraflama. Chunki bolalar yoshligida qanaqadir aniq narsalarga, aniq faktlarga uncha qiziqmaydi. Aynan mana mana shu koinotning magiyasi bilan bolani qiziqtirsa, keyin kelajakda fundament bo'lib qoladi shekilli. Shunaqa. Bu yerda qiziq narsa bor, mana biz isrof deymiz-ku. Isrofni har xil yo'llar bilan bolalarga tushuntirish mumkin-da. Endi mana xuddi shu narsani kosmos orqali ham tushuntirsa bo'ladi. Chunki kosmosga chiqqaningizda sizda oqib turgan kranik yo'q. Oynadan ochib turib, svalkaga anu nima deydi, narsani tashish imkoniyatingiz yo'q. O'tda siz juda ham chegaralangan aniq bir vaziyatda yashaysiz. Siz o'tda xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Isrof degan narsani tushunib yetasiz. Endi shu narsani, da, bu o'tda uje nima apriori tushunib ketiladi-da. Endi shu narsani bolalarga kosmos orqali, endi men bitta misol sifatida keltirdim. Juda ko'p tushunchalarni kosmos orqali yetkizsa bo'ladi bolalarga maktab o'rinda. Maktab o'rinda yetkizsa bo'ladi va bu juda to'g'ri. Bolalar kichkinaligida 2-chi, 3-chi, 4-chi sinflarda bu narsaga qiziqsa, moyilligi tug'ilsa, kallasi qolsa, bu butun keyingi hayotida bu qolib ketadi. Da. To'g'ri. Kosmos STEM bo'yicha o'sha bolalar, ya'ni 8 haftalik STEM ta'lim oladi. STEM ta'lim olganidan keyin endi tasavvur qiling, raketa. Mana shu katta furgonda, traktor, raketa orqada bo'ladi. Raketa keladi. Bolalarni ustiga kombinezon kiygizamiz. Kombinezon kiygizib, ularni raketaning ichiga olib kiramiz. Olib kiramiz. Bolalarni ko'z ana VR ochki taqamiz, virtual reality ochki taqamiz. Sideniyalar hammasi motionli sideniyalar bo'ladi va bolalar
8 haftalik darsligini o'tdi, shuncha bilim oldi. Vishinka na torte sifatida bola shu raketani chekirib, fazoni imitatsiyasini olishadi. Ya'ni orbitaga uchib chiqishadi. O'tdi qanaqadir taniqli bitta odam VR achkining ichida turib gapirib turadi, yana qo'shimcha kontent beriladi. Ya'ni o'sha aytdingiz-ku, ana emotsionalni fon. Mana mana shu narsani mixlash masalasida ularni nima deydi? 20 minutli jurnalga qo'shamiz. Qo'shganimizdan keyin ular tushgandan keyin uni har bittasiga ambassador, значит, Earth ambassador, ya'ni yerning ambassadori sifatida. Chunki kosmosdan turib tepaga pastga qaraganingizda o'tdi chegara yo'q. Yer shari bu yana bitta nima deydi? Raketada endi yo'ldoshda bu ham. Ha. Biz uni ichidagi pasajirlarimiz. Shu narsa bilan, shu ideya bilan bola raketadan tushadi. Ambassador degan statusi oladi. Bu umuman boshqacha, umuman boshqacha ideologiya. Mana mana shu narsani yurg'izmoqchimiz. Hozirgi paytda endi shu loyihamizni yurg'izishga biz homiy qidiryapmiz. Homiy qidiryapmiz. Mana mana shu narsani nima deydi? Как софинансирование bo'ladimi? Agar kimgadir qiziq bo'lsa bu narsa, men o'ylayman, biz ham men bilaman juda ham ko'p bizda mitsnat odamlar bor, juda ham ko'p bizda mana mana shunaqa ilm, ta'limga pul tikadigan odamlar bor. Agar qiziqadigan bo'lsa, bizga chiqsa, mana shu loyihani birgalikda qilsak, bu loyihani ahvati dahshat. Butun respublikani, endi hamma maktablarda yo'mayman, lekin har bitta viloyatda, har bitta rayonda bir nechta maktabga kirib, biz bir 100 mingga yaqin bolalarni, значит, shu maktab bolalarini qamrab olmoqchimiz. Zo'r, agarda shu proyekt uchun topiladigan homiylar birdaniga mana shu podkast orqali shu ideya haqida, shu loyiha haqida eshitib qolgan bo'lsa, videoni ostida O'zbekkosmos kontaktlarini qoldirib ketamiz, bo'lmasa, agarda qiziq bo'lsa, albatta aloqaga chiqinglar. Qoldirib ketamiz. Mana O'zbekkosmos qaysi texnologiya ishlatish uchun deydi, nima vazifalarni bajarish uchun deydi. Boshlangan paytda mana noldan boshladinglar, agentstan qurish boshladinglar. Qanaqa muammolarga duch kelgansizlar? Mana O'zbek koinotga bog'liq tashkilotni ko'tarish uchun O'zbekistonda qanaqa muammolarni yechishga to'g'ri keldi? Endi boshlaganimizda vaqti nol edi. Umuman hech narsa yo'q edi. Shunga aytyapman deb. Boshlaganimizda eng katta masala bu komanda edi. Kimni taklif qilamiz? Nimadan boshlaymiz, kim bilan ishlaymiz. Ko'p agentlikdan tajribasini ko'rdikchi, ko'pincha birinchi kichik qadamlar emotsional qadam bo'lib ketganda, bir ikki davlatlarda, qo'shni davlatlarda ham shunaqa bo'lgan. Davayti Sputnik sotib olamiz. Davayti bir raketa, mana bir narsa qilamiz, qotdi. Kichkina qisqa muddat, bu juda ham takoy, приятно, deb patriotichniy, emotsional zo'r bitta fonni beradi. Anaqa. Eyforiya. Eyforiya da. 200 million, 300 million, 500 million dollar ketdi mana uchiramiz. Bo'lgandan keyin hamma chap echaldi, hamma zo'r bo'ldi, medallar olindi. Keyin realnost kelib keladi. Endi nima qilamiz bu narsa bilan? Chimadan bez ruchka-da bu. A любой infrastrukturani o'zini life cycle bordi. Masalan, Sputnik agar niska orbitada bo'ladigan bo'lsa, bu 5 yil, 7 yil, 10 yil maksimum. Geostationar bo'ladigan bo'lsa, aloqa Sputniklari 36 ming kilometrdir, 15 yildan 17 yilgacha. Endi agar siz ularni uchirib turib, butta utilizatsiyasi bo'lmasa, bu уже ano haqiqatdan ano osmonga qotilgan pullar bo'lib qoladi. I ular juda katta muammoga duchor bo'lib qolgan. Kreditlar olingan, davlatdan garantiyalar berilgan. Bu yoqda foydasi yo'q. Chunki agar surat oladigan Sputniklar bo'lsa, suratlar olinmayapti, ular qayta ishlamayapti, polkaga prosta taxlanib yotibdi. Vazirliklardan foydalanmayapti, iqtisodiyot bundan foyda ko'rmayapti. Bu yoqdan shu chiqib ketyapti. I bu juda katta muammolarga olib keldi. Biz mana mana shu narsaga kirib qolishimiz kerak emas edi. O'shaning uchun biz bu narsadan juda ham ehtiyot bo'ldik. Biz aytdik, yo'q, bizga unaqa katta harakatlar kerak emas, kichkina-kichkina qadam bilan. Eng asosiy masalamiz kosmosni o'z o'rni borligini bizga ko'rsatib berishimiz kerak edi. Chunki hech kim ishonmasdi bu narsaga. Hech kim ishonmasdi. Borardik, idoralarga borardik, "Ey, qo'ysanglar, bosh ortmanglar" deyishardi. Nima o'zi? Ma Google'dan ko'ra olaman deyshardi. Shunaqasi ham bo'lardi. Ularga yetkizgunimizcha juda ko'p vaqt ketdi. Lekin bu narsa bo'lgandan keyin
oxirida mana shu prezident tomonidan qaror berilgandan keyin o'sha davlat kosmik monitoring, men o'ylayman bu bizani mana shu qilgan qadamlarimiz ana как mantiqiy etap sifatida biz qaradik. Bundan keyin bizda уже status belgilandi, o'sha davlat uravinda munosib ketyapti-da. И biz buni hozir endi berilgan ishonchni biz endi hozir oqlashimiz kerak-da. Boshida agar bu pilotni proyektlar, qanaqadir pokazatelniy proyektlar bo'lgan bo'lsa, keyin bunga ishonch bildirildi. Endi mana 23-yil, 24-yilda biz davlat kosmik monitoring bo'yicha juda katta ishlab qolamiz. A mana hozirgina mana shu paydo bo'lib qolishi mumkin bo'lgan muammoni aytib berdingiz-ku, shu polkaga qo'yilyapti, shu chiqib ketyapti. Bu kimmi misolida o'rganilgan bunaqa keys? Ya'ni mana bu davlatda mana shunaqa keys bo'lgan, shunaqa qilish kerak emas deb kimmi misolda o'rganilgan? Ko'p davlatlar ko'rganmiz, mana yaqin qo'shnilarimizdan ham ko'rganmiz. Misol uchun mana endi bizda kim qo'shilamiz? Qozog'istonda Sputnik bor, Turkmanistonda Sputnik bor, Ozarbayjonda Sputnik bor. Yaqin sharqni ko'rganmiz. Sharqiy Yevropani ko'rganmiz, Latin Amerikasini ko'rganmiz, Osiyo davlatlarini ko'rganmiz. O'shalarning tajribasidan kelib chiqib, men endi aniq bitta davlatni hozir nima deydi, misol qilib keltirishim ham noto'g'ri bo'lsa kerak. Nu ularning tajribasini ko'rganmiz. Mana esimda bor, konferensiyaga borganimda turli davlatlarni shu kosmik agentstvalardan odamlar kelishuvdi. O'shanda kechikib boruvdim. Tanishlarimdan nimalar gaplashildi, nimaga kelishildi, shu asosiy tema, mavzu nima bo'ldi desam, shunaqa taklif chiqarishgan ekan, har xil shu davlatlar vakillari xuddi mana ekonomik zonada har bir davlat o'zida nima ko'proq bo'lsa, o'shani berib, nimaga muhtoj bo'lsa, boshqalardan oladigan sistema kabi kosmik sohada ham har bir davlat ularda qaysi texnologiya bor bo'lsa, qaysi texnologiya rivojlanganroq bo'lsa, o'shani o'rtaga tashab, как бы birgalikda qanaqadir natijalarga yetishmoqchi bo'lgan ekan-da. Shu loyihani kimdir taklif qilgan ekan, odamlar ajatashga kirishibdi o'shanda. Bu hozir yo'lga qo'yilganmi, qanaqasigadir, ya'ni qanaqadir kooperatsiya bormi qo'shni davlatlar bilan kosmik soha bo'yicha? Kooperatsiya o'zi kosmos bu juda ham ochiq soha ekan. Mana biz endi oldin boshqa sohalarda ham ishlab kelganmiz. Kosmos bu juda ham ochiq soha ekan. Bir-biri bilan bo'lgan suhbatlar, bir-biri bilan bo'lgan ideyalar almashuvlar juda ham ochiq, bemalol gaplashilar ekan. Ko'p narsalar mana shu ilmiy odamlar olam vakillarida internetdagi chop qilinadi. Open source da juda ham ko'p narsa bor. Bu juda yaxshi narsa. Endi o'sha konferensiyaga to'xtaydigan bo'lsak, o'zi konferensiya bo'yicha ozgina aytib beraman, o'zi qanaqa bo'lgan bo'lgan. STC degan, ya'ni Space Tech Conference. Bu narsa bizani mintaqamizda, mana shu biz endi bu masshtabni markaziy Yevro-Osiyo mintaqasi uchun deb ochganmiz. Bu konferensiyani birinchi marta Toshkentda bo'lib o'tgan. Ideya nimadan kelib chiqqan? O'zbek yana o'sha gap, O'zbekiston kosmosga kirib kelyapti, lekin bu to'g'risida hech kim bilmaydi dunyoda. Endi biz hamma bilan bitta-bitta gaplashib turishimiz qiyin masala. O'shanga bitta klich berganmiz, davatsi. O'zbekiston kosmosga ochilyapti. Kelinglar shu yerga yig'ilamiz, gaplashamiz deb. Endi 22-yilda mana shu COVID tugadi, COVID tugagandan keyin geopolitik har xil vaziyatda o'tib ketib qoldi 22-yil boshida va mana shu bizning territoriyada o'zi umuman kosmos bo'yicha tusovka bo'lmay qoldi. I hamma Toshkentga keldi. Bizani davlat nuqtai nazaridan qilingan konferensiyamiz regional konferensiya bo'lib ketib qoldi. O'shani o'zida 6 ta kosmik agentligi keldi. 1-yil, 2-yil уже 8 ta kosmik agentlik keldi. 300 dan ortiq kompaniya memberlari keldi. Uning ichida nafaqat ham downstream, midstream ham, upstream ham keldi. Ikkita kompaniya keldi, Axiom Space bilan Voyager'lar keldi. Bu kompaniyalar tijorat kompaniyalari hozir kosmosda orbitalni stansiya qurishyapti. Ular ham kelishdi, ular ham qatnashdi. Xullas Toshkentda bo'lgan konferensiyadagi temalarni eshitsiz, aloqa yo'ldosh, sun yo'ldosh operatorlari o'tirib olib talashyapti-da, endi o'tta Starlink o'tiribdi, OneWeb o'tiribdi, i klassikasi ham Viasat, geostatsionarlar o'tiribdi, talashyapti-da. Nimaga deydi san? 5000 ta, 6000 ta sputnik uchirib olsan, menga joy qoldirmayapsan.
Мен аш Ташкентте болуптады. Мен аркада отурам, маза қоямын деп болған нәрсеге. Мен ам ошондай эшитдим, Starlink вакиллары келады, OneWeb келады деп айтышканда мен ам кызыгып барудым. Асосан халыгы OneWeb лойхасыны вакили нима? Көп выступление берудили, көп гапрудили, сонда бар. Ошонда, яни эслатып отуш керек, OneWeb Starlink кошулган компания, яни интернет таркатышады, торма адашсам. Да, улайм оша значит, лоу, яни куй орбитада деймиз, куй орбитада, значит, 800га якын спутники бар. И конференциябызды мына алдынгы жыл кылдык, 2-нчи марта кылдык Ташкентте. 2-нчи марта кылганыбызда алдынгы жыл бир нечта кызык нерселер болду. Биринчиден Узбеккосмос БМТ кошудагы космик комитеге кошулдук. Энди мына БМТны өзүнүн космос юнолушу боюнча комитетинде биз азоо сыфатында энди иштирок этебиз. Уларны таклиф кылдык Ташкентке. Халкаро аэронавтика федерациясы бар. Халкаро аэронавтика федерациясыга ам азо болдук. Уларны ам, значит, рахбариятына таклиф кылдык. Уларны улар өзүнүн конференциясы бар. Бу анын окшойду. Экспого окшойду. Факат именно космос сектор юнолушуда. Уларны энди бизде ам кызыгышыбыз бар. Ташкентке жана Өзбекстанга шу нерсе алып келиш. Тасаввурунун 6000дан 10000гече болгон именно космик yo'nalishdagi bo'lgan odamlar kelib, bitta joyga yig'ilib, juda bir katta tadbir bo'ladi. U odamni Samarqandga olib bordik. Samarqandga olib bordik-da, endi Samarqandda Mirzo Ulug'bek observatoriyasini ko'rsatdik. Biz ana o'sha ota-bobolarimiz qilganlar, nima deydi, ilm, fan, ta'lim hamma narsani ko'rsatib bersak, endi ana aytayapti, bu biz kosmos deb yurganmiz, kosmos bo'ldi ekan, deyapti. 13-chi, 14-chi, 15-chi asrda bo'lgan narsalarni gapirib beramiz, qoyil qilyapti-da. Qoyil qilyapti. Keyin Turkiyanın agentliginin rahbari çıkıp aldığın gel biz hani formatı koruyaptı da iki yıl içi de munaka maştabını formatı kılış şimdi bu megen de tarıktı. Bir tanegi. Umumen de hani kosmoske talıklı bu megen hiç kim bilmegen devlet şunca adamı yığıp Tusovka kıtlaşadık de. Turkiye hazır gibi ayette cüde katta bulduk yaptı de kosmoske. Cüde hem katta. Ulan uzun Mars programması var, raketli programması var, Sputnik programması var, yakında kosmonavt uçuruştu. Ularda bunaqa format yo'q. Kelib bizdan so'rashdi. Mana shu formatda bizga bera olasizmi deyshdi. Mintaqaviy-ku deyshdi. Postoyanno Toshkentda emas, boshqa yerda ham qilaylik deyshdi. Biz o'yladik-da, davayte eksport qilamiz dedik. Bu birinchi O'zbekistonning kosmik sohasida qilingan eksport produkti. Ne materialni, intellektualni. Bu yil mana shu konferensiyani biz как hosting agency qilib Turkiyaga berdik. Ankarada bo'lib o'tadi. Ankara'da bo'lib o'tadi. Boshda salani qildik, chunki hamma aytadi, Toshkentda bo'lishi kerak, Toshkentda bo'lishi kerak deb. No, biz bu loyihani dalshi qotalashtirmoqchimiz edi. I to'g'ri qildik deb o'ylayman, chunki Ankaraga berganimizdan keyin yanada masshtab ko'paydi. Uje 15 ta kosmik agentlik rahbari keladigan bo'ldi. 500 ga yaqin odam qatnashyapti, 50 ga yaqin katta kompaniyalar qatnashyapti. Format o'zgarib ketyapti. Va eng qiziq masala bu hozirgi paytda, hozirgi vaziyatda STC Amerika kompaniyalari, Xitoy kompaniyasi, Yaqin Sharqdagi davlatlarning kompaniyalari, даже Rossiyani ham kompaniyalarini bitta platsyadkada yig'iladigan joy. Bunaqangi nima deydi, neutralniy platsyadka boshqa yo'q. Chunki kosmos baribir это out of politics. O'shaning uchun lekin platsyadkalar kamayib ketyapti. A bu juda unikalniy vaziyat bo'ldi. Так что оно это оно Узбекистан сближает. Да. А мана шу космик жамоалар, космик агентстволар йиғилгандан, коллаборатсия қилгандан, ҳозирги пайтда сиз ойлашингиз бўйича энг зўр мева қайси бири? Яъни, уже мана шу коллаборатсиялардан нимадир чиқиб келганми, қанақадир янги ғоялар, янги лойиҳалар, энг зўр шу нима дейди? Эксполарни берган эффекти нимада? Siz o'ylashingiz bo'yicha. Bu narsa birdaniga effekt bermaydi. Bu долгосрочный, long term narsalar. Lekin bu shunday ham biz o'zimizga juda katta birinchidan content olamiz. Juda ham katta content olamiz. Bizani komandamiz ishtirok etadiganlar bitta joyda shuncha kompaniyalar kelib, biz bilan gaplashib, prezentatsiyalar qiladi. Bu narsani yil bo'yi dunyoni aylanib yig'ib olmaysiz. 3 kun, 4 kunda 1 yilda yig'adigan ma'lumotlarni yig'ib olsangiz bo'ladi. Отношениялар пайда болады. Компаниялар билан гаплашамиз, уларга айтамиз, келинглар мен Ўзбекистонда қанақадир проектлар қиламиз, лойиҳалар қиламиз. Ҳар доим ҳам биз моллиялаштирish имкониятимиз бўлмаслиги мумкин, лекин пилот лойиҳа қиламиз. Агар яхши нарса бўладиган бўлса, уни кейин
tadbiq qilishga biz o'zimizning harakatimizni qilamiz. Bir xillarga juda ham qiziq, o'zim texnologiyalarni qanaqadir joyda test qilish. Kompaniyalar bor, startup kompaniyalar bor, ularga как reference sifatida kichkina tam rayonchik anu emas, ularga tam davlat miqyosida qanaqadir kooperatsiya kerak. Ular o'zining plusida qolyapti, biz o'zimizdan plusimizda qolamiz. O'shaning uchun men o'ylayman, bu konferensiya juda katta bizga foyda bergan. Tushunarli. Endi muhtnaka shuncha gapirdi, lekin mana odamlarning asosiy сразу darro kallasi keladigan savollarni bermadim hali. O'zbek kosmos deyishganda istalgan odam so'raydi. Xo'p, sputnik quramizami, raketa quramizami, kosmonavt uchiramizami, nima bo'ladi deb so'raydi istalgan odam. Bo'ldi, javob beramiz uchun savolingizga. Mandan tayyor shablonda javoblar bor. Xo'p, kosmonavt masalasidan boshlaymiz. Kosmonavt bu zo'r narsa. Bu zo'r loyiha. Albatta, Xudo xolasi bu narsaga yetib kelamiz. Bu narsaga biz qilmaymiz deb ayta olmayman. Muammolarni aytaman сразу. Kosmonavtni endi juda qimmat ligidan tashqari bitta kosmonavt uchirish, mana hozir MKSga, ya'ni o'sha xalqaro kosmik stansiyasiga uchirish 50-60 million dollar turadi. 2 haftaga borib kelish. 2 haftaga borib kelish. Mayli, etilik buni biz qilishga tayyormiz deb aytilsa, u 2 hafta o'tdi, qanaqadir ish qilib kelish kerak. Bu turizm emas. Ha. O'tga borgandan keyin 2 hafta intensiv ish bo'ladi. Ilmiy ish bo'lish kerak. U yoqqa borganda qanaqadir ilmiy qanaqadir loyihalarni qilib kelish kerak. Shuning uchun bu kosmonavtni uchirish bu faqat ham raketa bilan uchirish emas. Buni orqasida juda ham katta ilmiy izlanish, qanaqadir tayyorgarliklar, zadachalar qo'yiladi, ana undan keyin jo'natiladi. Shuning uchun kosmonavt temasi bo'yicha qisqa qilib aytganda bu narsa bo'ladi o'z vaqtida. O'z vaqtida. Bu birinchisi. Ikkinchi masala raketa masalasi bo'yicha. Raketa masalasi bo'yicha raketa bu chiqsa texnologiyaviy masala. Mana O'zbek kosmos agentligi bunga umuman qarshiligi yo'q. Ya'ni mana Yangi Zelandiyada Rocket Lab degan xususiy kompaniya bor. Umuman kosmik agentlik bo'lmagan Yangi Zelandiyada. Rocket Lab chiqib o'zi raketa yasab, uchirib, o'zining bozorini yasab oldi. SpaceX. NASA bilan birinchi kontrakt qilishidan oldin uchirib, o'zi pul tikib, texnologik nuqtai nazardan ko'rsatib o'zining potensialini. Endi tarixda bo'lmagan narsalarni, klassikki mana raketalarni surib tashladi. Ha, chunki qaytib keladi. Qaytib kelishi bor. Eng asosiy masala bular 1 kiloni orbitaga olib chiqish bo'yicha juda konkurentni taklif berdi. Hozirgi paytda SpaceX 2000 dollarga 1 kiloni olib chiqib beryapti quyi orbitaga. Mana bu Starship yo'lga tushgandan keyin bularning hisob-kitob bo'yicha 100-150 dollarga tushadi. A Starship уже reusable bo'lgandan keyin endi Elon Musk'ning gapi bo'yicha 10-20 dollarga tushamiz deyapti. Ya'ni bozorga konkurentni preimushtvo qilib berishdi. O'zbekistonning farqi yo'q bundan. Agar komanda bo'lsa, agar texnologik potensial bo'ladigan bo'lsa, uni ko'rsatib bilish kerak, prototipini ko'rsatish kerak va bozorni ko'rsatib berish kerak. Qiziq takliflar bo'ladigan bo'lsa, uni o'tirib gaplashsa bo'ladi. Ну, uchun odamlar qanaqadir prototip yasash uchun ularning sharoiti, кейслари bo'lish kerak-da, to'g'rimi? Yana o'sha gap mana Nova Zelandiya misolida-da. Ha, ular ham o'zi ko'tarib. Hech narsa bo'lmagan. Hech narsa, hech qanaqa кейс bo'lmagan. Rocket Lab Nova Zelandiyaga bitta ham sputnik uchirmagan. Shu paytgacha. Faqat ko'chadan boz anonda nima deydi, zakaz oladi. Ya'ni xususiy kompaniya o'zi yasas, o'zliksi hali garajda yasashgan, qo'pol bo'lsa. Garajdan chiqqan startap. Именно garajdan chiqqan startap. И bunaqa misollar juda ham ko'p. Planet Labs degan kompaniya bor. Dunyoda именно mana shu kamera sputniklar deyilmi jano, yerni masofadan sotlash. Eng katta gruppirovkaga ega bo'lgan kompaniya. 200 ga yaqin sputniki bor. Garajdan chiqqan kompaniya. Ya'ni bularni biz new space deymiz. Ya'ni ano classical space-da davlat katta pul tikkan, NASA, Yevropiyskiy kosmik agentlik, tam Yaponiya kosmik agentligi va hokazo. Hozirgi paytda xususiy sektor kuchayib ketyapti. Bozor bor. Aytganimdek 30 yilgacha bu 1 trillionga boradi. Bizani ishimiz, как davlat agentligi sifatida.
biz tendensiyani ko'rsatib beramiz. Biz imkoniyatlar ochib beramiz. Aytamiz, mana mana shu yo'nalishga qiziqinglar. O'qishmi? Jo'natamiz. Qaraqda proyektlar bormi? Yordamlashamiz. No, bozor shakllanishi kerak. Bozor shakllanmasa bu bo'lmaydi. Buni juda katta yaqqol misoli mana shu SpaceX ni shuncha davlat kompaniyalarini sindirib tashladi. Bu nima deydi? Pokazatel. Chunki raketaga bizga nimaga bu narsa aytgani potensial kerak. Naushni ilmiy juda katta potensial kerak i albatta bunga juda katta pul kerak. Va yana asosiy masala O'zbekistonda raketa uchirish qanchalik hozirgi paytda bu bizga kerak. Men bu savolga hozir ijobiy yoki negativni javob berishga tayyor emasman. Ha, tushunarli. A Sputnik bo'yicha? Sputnik bo'yicha, Sputnik bu hozirgi paytga kelib, bu nima deydi? Bu eforiya emas. Bu emotsional ta'm, nima deydi, qanaqadir fon emas. Bu haqiqatan talab. Davlatdan o'zining talab bo'ladi. Agar davlat katta bo'lsa, territoriyasi katta bo'lsa, Sputnik olish kerak albatta. Sun'iy aloqa yo'ldoshi Sputnikni bo'lish mumkin. Masalan, mana Qozog'istonda ikkita sun'iy aloqa yo'ldoshi bor. Nimaga? Territoriya juda ham katta, xalq kam. Ularni qanaqadir qilib aloqa bilan ta'minlash kerak. Hamma yerga kabel tortib bo'lmaydi. Kichkina davlatlarga bu narsa kerak emas. Xuddi shunaqa kamera masalasi bo'yicha-da, o'sha yerni masofadan sondlash. Uchirish kerak, suratlarni olish kerak, o'zimiz tahlil qilishimiz kerak. 3 yil oldin O'zbekistonda kosmik suratlarni qayta ishlash bo'yicha umuman potensial 0 edi. Hozirgi paytga kelib biz uje ko'ryapmiz, o'zimizga eng asosiy biz o'zi qayta ishlayapmiz va bozor shakllanyapti. Ya'ni rasmga olib berishadi, o'zingiz butunlay tahlil qilasizlar. Da, da. Ularga berishmaydi. Yo, yo, yo. No, qissa bo'ladi. No, endi biz o'sha o'zingiz o'zimiz qilganimiz yaxshiroq. Albatta, bu biz o'zimiz uchun nima deydi, value added qismimiz shumizda. Endi biz o'rganyapmiz bozorni, nafaqat O'zbekiston bozorini, balki dunyo bozorini, tendensiyalarni ko'ryapmiz. Shundan kelib chiqib konsepsiya tayyorlanadi. Konsepsiya tayyorlanadi, yetili yerni masofadan zondlash konsepsiyasi yoki sun'iy aloqa yo'ldosh konsepsiyasi tayyorlanib, taklif kiritiladi. Konsepsiya, hisob-kitoblar hammasi to'g'ri keladigan bo'lsa, albatta bu loyiha, men o'ylayman, keyingi etapga o'tadi. Muhiddin aka, mana siz agentstvoni ochilgandan beri o'sha yerdasiz, to'g'rimi? Da. Mana noldan boshladinglar. Mana ko'tarilyapsizlar, mana mintaqaviy darajada ekspo paydo bo'ldi kosmos sohasida silib. Shu ishlayotgan jarayoningizda, ishlayotgan paytingizda ish tashab ketish hech bir kallaga kelganmi shunaqa fikr? Ya'ni o'xshamayapti-ku, perspektivasi kamroq-ku deb. Shunaqa moment bo'lganmi yoki faqat zo'r ketyapti, yaxshi ketyapmiz, tashlash mumkin emas. Bosurish kerak degan nima deydi, nastroyeniyadamisiz? Endi albatta bo'lgan. Albatta bo'lgan. Har xil vaziyatlar bo'lgan. Qaysir paytda qiyin, juda ham katta qarshilik bo'lgan paytda, endi odamlar tushunmaydi yoki imkoniyat bo'lmagan paytda bir xayoldan o'tadi, lekin bizda bu unikalni tajribada sohani noldan ko'tarish, bunaqa tajriba pulga ham sotib bo'lmaydi. O'shaning uchun nima bo'lishidan qat'iy nazar, odam qilish kerak bo'lgan ishni qilish kerak, qolganini ko'rsatib beradi. Mana agentstvani ish faoliyati davomida eng mana botqoq payti, eng shu ketmayotgan payti, eng katta muammosi nima bo'lgan? Endi mana o'sha mana aytdim-ku, yerni masofadan zondlash temasi bo'yicha har xil loyihalarni qildik, ko'p vazirliklarga chiqdik, gaplashdik. Boshida kerak emas deyishgan paytda. Boshida surat berdikda, biz suratni tahlil qila olmaymiz deyishdi. Keyin bo'ldi, biz analitika qilib beramiz dedik. Analitika zo'r bo'ladi, mana hammasini ko'rasizlar dedik, analitika beramiz. Endi haqiqat hech kimga yoqmaydi-da. Haqiqat hech kimga yoqmaydi. O'sha paytda bir tomondan loyiha bor, lekin ano yo'q, iste'molchi yo'q. Iste'molchi bo'lmagandan keyin unga moliya yo'q. Va qanaqadir bir patovay situatsiyaga tushib qoldik-da. Ni tuda ni suda. Ana o'sha paytda men o'ylayman, o'sha paytda bir qanaqadir bir savol tug'ildi. Endi nima qilamiz degan savol tug'ildi-da. Endi nima qilamiz degan savolda yechimi sifatida endi bir juda bir
vaqtida keldi shu ideya. Shuni bir davlat kosmik monitoring qilib taklif ko'raylik dedik-da. Bo'lsa bo'lib ketadi dedik, Xudoga shukr bo'lib ketdi. Ya'ni shu yechim bo'lib ketdi axir. Chunki agar bu narsa bo'lmaganida yerni masofadan zondlash kosmik monitoring potensiali bor O'zbekiston, lekin bunaqa tez kirib ketmasdi. Va mana hozir o'sha payt bizga kerak emas degan tashkilotlar ham bemalol ishlatishyaptimi? Ma'lumotlarni qabul qilishyapti. Ma'lumotlar bo'yicha ishlashyapti. O'zgarish qiyinchiliklari bor. O'zgarish ko'pincha sportlar bo'ladi. Noto'g'ri qildinglar, xato qildinglar. Har xil vaziyat bo'ladi, lekin da hozir 2 yil oldingi nisbatan hozir uje ancha kooperatsiya bor. Уже ko'plar tushunishdi nimaga, qanaqa foydasi borligini, o'ziga kelib chiqishyapti. Bu narsani ko'rib bera olasizlarmi? Bu narsani ko'rib bera olasizlarmi? Yana qo'shimcha ideyalar kelib chiqyapti. Buni ular taklifini yig'amizda endi shu davlat kosmik monitoring yanada rashirenya qilmoqchiman. Mana xalqi O'zbek kosmosi hozir qotgan vazifalarini aytib berdingiz-ku. Mana asosan qishloq xo'jaligida juda ham katta yordam kelyapti. Kelajakda yana qanaqa sohalarga tarqaladi shu yordam? Bu juda ko'p sohaga ruramiz. Hozir energetikada. Endi bu faqat kosmos emasdi. Kosmos biz yerdan masofadan zondlash faqat Sputnik emas. O'tdi. Dronlar ham bor misol uchun. U o'sha suratga oladigan lubo texnologiya bilan endi hammasini o'zining aniqligi bor-da. Kosmosdan turib bu narsani ko'rish mumkin, lekin baribir o'ziga chegarasi bor. Kerak bo'lgan joyda dron ishlatamiz. Kerak bo'lgan joyda aytganimda odamlar o'zi chiqib keladi. Bir xil joyda u ham bu ham kerak emas. Prosta odam ko'z bilan ko'rib kelgani yaxshi-da. Energetika sohasida misol mana gaz tarmoqlarini monitoring qilish, elektr tarmoqlarini monitoring qilish, ekologiya sohasida juda ko'p narsani ko'rsa bo'ladi. Shaharsozlik, mana hozir bizda smart city temasi juda ham kuchayib ketyapti. Biz hozir 2-3 ta hokimiyat bilan digital twin, ya'ni raqamli egzak, o'zbekchasiga raqamli egzak loyihasi bo'yicha ishlayapmiz. Shaharni to'liq raqamlashtirib, 3D modelini ko'tarib, aytib beruvdilar. 3D modelini ko'tarib, uni hamma qolgan nima deydi qo'shimcha значит platformalarga integratsiya qilib qo'pol qilib aytganda hokimiyat o'zini oldida dashboard bo'ladi. Deyarli onlayn rejimda o'sha territoriyasi nima bo'layotganini ko'rib tura oladi. Bu hozir juda ham katta tendensiya dunyoda. Mana shu narsani mana hozirgi paytda bizani targ'ibotimizni ko'proq shu bilan hozir aytib beramiz, ko'rsatib beramiz. Yaqinda 2-3 ta rayonlarni ko'rsatib berdik loyiha sifatida. Juda bir qiziq produkt bo'ladi, xudo xolasa. Uni yurg'izyapmiz. GIS, ya'ni o'sha axborot tizimlarining napraleniyasi juda katta. Chunki sohalarni baribir chegarasi bor, lekin sohani ichidagi analitikani turini chegarasi yo'q. Odamni fantaziyasi bilan chegaralangan bu narsa. Men bunaqa analitika olmoqchiman, boshqacha analitika olmoqchiman. Biz mana misol uchun qishloq xo'jalik sohasida bir qiziq bo'yicha analitika yurg'izdik. Kosmos, ya'ni arxivga qaraydigan bo'lsak, 20 yil, 30 yil arxivlar bor-da. O'shalarni ko'rib turib, o'rtacha namlik darajasini ko'rdik viloyat kesimida. O'rtacha issiq kunlar sonini ko'rdik, temperaturasi. Shundan kelib chiqib, bu yilgi vaziyatni ko'rib ketyapmiz-da. Bu yil, misol uchun, namlik ko'p bo'ladimi yoki kam bo'ladimi? Issiq kunlar ko'p bo'ladimi, kam bo'ladimi? Bundan kelib chiqib, quruqchilik bo'ladimi yoki nam ko'p bo'ladimi? Uje tendensiyani ko'ra olamiz. Bu tendensiyani biz keyin soha vakillariga beramiz, hokimiyatlarga beramiz. Chunki bularga bu narsa hozir kerak-da. Qishdan o'y, kuzda bu ma'lumot o'zi kim kerak bo'lmaydi. Hozir agar bu ma'lumotni berilsa, qancha qanaqa vaziyat bo'lishini biz endi aniq ayta olmaymiz, lekin bu bashoratda o'ziga yarasha. Bersak, bular shunga qarab qanaqadir harakatlar qilish mumkin. Bu juda katta. Yoki yana bitta hozir qiziq yo'nalish boshlaganmiz, bu aytaylik, xavfli vaziyatlarni modellirovaniyasi. Ya'ni aytaylik, suv ombori yorilib ketdi. Suv qanaqa oqadi? 1-chi minutda qatta bo'ladi, 2-chi minutda qatta bo'ladi, 3-chi minutda qatta bo'ladi. Zona risk. Shunga o'xshagan narsalar. Uje aytaman, analitikaga kuchayib ketyapmiz. Va juda buni katta bizda qismimiz bu AI. Bizani komandamizda hozir shu sun'iy intellekt juda ham katta rol o'ynaydi. Chunki bunaqa katta territoriyalarni 100 minglab kvadrat kilometr to'g'risida gapiryapmiz-da. Bu narsani 30-40 ta odam bilan qilib bo'lmaydi. Ne, to'g'ri. Bunga juda ham bizda именно texnik backgroundli odam. Mana AI juda ham katta yordamga ega deyapsiz. U mana shu ChatGPT paydo bo'lganda boom bo'ldi-ku dunyoda. Ya'ni sun'iy intellektli birdaniga ommaga kirishib keldi, omma ishlatishni boshladi. O'sha paytda agentstvo sun'iy intellektlarni aktiv ishlatishni boshlaganmi yoki undan oldin bo'lganmi texnologiyalar? Biza
sun intellektni mana agentlik ochildi-yu, ochilgandan keyin shunda texnologiya kirish boshlaymiz, sraz ishlash boshladik. Ya'ni bo'lgan уже qanaqadir texnologiyalar. Da, sun intellekt bu ChatGPT bilan paydo bo'lgan narsa emas, sun intellekt oldindan bo'lgan. Da, tushunarli. ChatGPT bu mainstream qilib berdi bu narsa. Bu zo'r. Chunki endi buni ustidan ChatGPT как mana hozir sun intellekt marketplace qaraydigan bo'lsangiz, unga odamlar ustidan o'zini har xil yangi priloženiya yasab tashlayapti. Но фундаментальный технология олдындан болган. Нейросетлер, башка нәрсә һәммәсе болган. Без ул нәрсәләрне эшләтеп, мәш шу детекциядә, предикшнләрдә һәммәсе эшләтәбез. Катта массив данныйларны, данныйлар белән мен мәгълүматларны базасы белән эшләштек, җиде күптәрдән бирәбез. Хәзер менә буннан алдан әйтеп бердегез ку, киләчәктә кана кысохалык рәвәҗләнешен, кайсы тарафлыга карап, сез тахминегез буенча mana 5 yilda O'zbek kosmos nimalarga erishadi bu 5 yilda? Va ikkinchi savolim, O'zbek kosmos haligi o'zini prime holatida nimalar qiladi, nimalarga erishishi mumkin? Keyingi 5 yilda ko'rinishda bo'ladi. Tushundim. Keyingi 5 yilda biz juda ham kuchli texnologik backgroundli komanda bo'lamiz, avvalan bor. Ikkinchidan bizani o'zimizni texnologik stakimiz bo'ladi. Shu downstream bo'yicha biz aniq O'zbekiston bo'yicha hamma talablarni yopgan bo'lamiz va O'zbek kosmos как agentlik sifatida emas, sohani drayveri sifatida biz chetga chiqib O'zbekistonni как downstream направлениеda hub sifatida ko'rib berishimiz kerak. Biz O'zbekistondagi potensialni ko'rsatib beramiz. Yoshlarni shu sohaga qiziqtirgan bo'lamiz. Bizda har xil kompaniyalar ochilgan bo'ladi, startaplar ishlayotgan bo'ladi. Bu startaplar bilan biz chet elda уже outsourcing qilayotgan bo'lamiz. Qanaqadir sohalarda kooperatsiya qilayotgan bo'lamiz. Albatta xalqaro kooperatsiya bo'ladi. Mintaqaviy biz mana Markaziy Osiyo bo'yicha boshqa davlatlar bilan loyiha qilayotgan bo'lamiz. Ekologik, suv masalasi, chunki bu har bitta soha kosmosda chegara yo'q, ekologiyada chegara yo'q. Chegara faqat bizda xaritada bor. Shuning uchun mana bizani qo'shnimizdagi muammo bu bizani muammo. Va ularga yechim birgalikda bo'ladi. O'shunaqa yechimlarni biz birgalikda topayotgan bo'lishimiz kerak. Qo'shma loyihalar qilayotgan bo'lamiz. Va O'zbekiston o'zini kosmik jamiyatida o'zini bir qanaqadir o'rnini egallagan bo'lish kerak 5 yil ichida. Endi prime endi bu уже bizning fantaziyamiz bog'liq, bu juda ham bir qiziq narsa, qiziq tema ochdingiz. Potensial cheksiz. Potensialimiz cheksiz. Hamma narsa o'zimizni qobiliyatimizga, imkoniyatimizga bog'liq. Gap pulda ham emas. Ko'plar aytadi, pul bo'lsa hamma narsa bo'ladi deydi, yo'q. Gap ano aytadi investorlar, "Dayte mne хорошую идею, я вам дам деньги" deydi-yu. Zo'r ano nima deydi? G'oya bo'lish kerak. G'oya bo'lsa pulni o'zi keladi. Zo'r komanda bo'lsa investorlar o'zi keladi. O'shaning uchun prime holatida albatta biz xohlaymiz O'zbekiston endi nima kosmos demayman, mana o'zim как texnokrat odam sifatida aytaman, texnologik nuqtai nazardan rivojlangan davlat bo'lish kerak va bu nuqtai nazardan kosmosni o'zini bir qanaqadir fundamental o'rni bo'lish kerak. Bu sputnik istroyeniya bo'ladimi yoki qanaqadir yuqori texnologik qanaqadir mahsulotlar ishlab chiqarish bo'ladimi? Biza mana shu supply chain qanaqadir bir qismi bo'lishimiz mumkin. O'zbekistonda materiallar nuqtai nazaridan hech qanaqa muammolar yo'q. Biz mana shu redkiy materiallarni olib, o'zi o'zimizni qayta ishlab, o'zimizdan juda ham katta qo'shimcha qiymatini qo'yib, uni berishimiz mumkin. Har xil направление qilishimiz mumkin. A mana hozir esim kelib qoldi. Hozir mana O'zbek kosmos koinot bilan, ya'ni yo'ldoshlar bilan shug'ullanadigan, xullas mana shu soha bilan shug'ullanadigan yagona tashkilot, to'g'rimi? Ayniqsa davlat tashkiloti. Qanaqadir xususiy kompaniyalar yo'qmi hozircha shu sohaga qarayotgan, shu sohaga kirgan, harakat qilayotgan O'zbekistonda? Endi avvalambor bizda kosmik texnologiyalar shug'ullanadigan boshqa vazirliklar ham bor. Bu faqat O'zbek kosmos emas. Boshqa vazirliklar o'sha mana aytganim qishloq xo'jaligida ham ular shug'ullanishadi, monitoringida biz bilan birga ishlashadi, o'zida qanaqadir ishlar qilishadi. Ekologiya vazirligi ham o'zida qanaqadir ishlar qilishadi, endi yerni masofadan zondlash bo'yicha. Shuning uchun bu narsa точка невозврата ketildi. Уже boshqa vazirlik idoralar ham shuni bechishdi.
ikkinchi savolingiz ham juda ham o'rinli. Hozirgi paytda endi bozor shakllanyapti. Lekin shunga qaramasdan men o'zim bilaman, o'sha 4 ta kompaniyani bilaman. Endi mana shu kosmik suratlarni qayta ishlab analitika berishadi. Ko'proq qishloq xo'jalik sohasida. Qishloq xo'jalik sohasida qilishadi. Bor bunaqa kompaniya. Amudaryo ichiga kiradimi? Amudaryo degan meteo stantsiyalar qurib beradigan kompaniya bor. Ular ham tepadan qishloq xo'jaligiga yordam beradigan suratlarni olib, nima, meteo stantsiyalar qo'yib berishadi-da, atrofdagi muhitni hisoblab bashorat qilib berishadi. Tuproqqa ham statistika analiz qilib berishadi va shu bilan birgalikda agar ulardan podpiska sotib olsangiz, ular sizga tepadan sputnikdan rasmlarni olib berib, obrabotka qilib, tahlil qilib berib, o'sha nima qishloq xo'jaligini egasiga berishadi, anaqa bemalol o'sha xo'jaligini boshqarish uchun. Shu mana mana shunaqa misoldagi kompaniyalar, to'g'risi Amudaryo degan kompaniya bilmagan ekanman. Rosa qiziq bo'ladi ular bilan tanish menga, to'g'risi. Podkastimiz bor ular bilan. Ssilka tashlab beramiz. Всё, ko'ram, menga rosa qiziq. Kontaktni ham beraman. Shunaqa o'xshagan kompaniyalar ibli ko'payib borish kerak. Bular ko'payib borish kerak, bular potensial juda ham katta. Mana o'zingiz bilgan kompaniyalar nima bilan shug'ullanishadi? Xususiy kompaniyalar shu ikki tushda bor, bilaman deysiz-ku. Mana GIS, GIS bilan shug'ullanadigan kompaniyalar bor, yaxborot tizimlar bilan shug'ullanadigan kompaniyalar bor. Ular botda har xil tizimlarni integrator sifatida ishlashadi. Integrator sifatida ishlab, shu vazirlik idora kompaniyalarga yordam berishadi, GIS-ni qo'yib berishadi, o'rnatib berishadi, platformalarni to'g'ri nastroyka qilib beradi. Qo'shimcha qanaqadir servislar beradi. Bu kompaniyalarni bilaman. I o'sha xuddi siz aytgan shu Amadroga o'xshagan bir ikkita kompaniyani bilamiz. Masalan, Buxoroda bitta kompaniya bor. O'zi uchun ishlatishadi, endi kosmik monitoring ishlatishadi. Toshkentda bir ikkita kompaniyalar bor, startaplar bor, harakat qilishyapti, endi shuni ishlatish bo'yicha. Bir ikkita kompaniya relokat kompaniyalar bor, O'zbekistonga kelib, O'zbekistonda ishlayotgan kompaniyalar bor. No, ular ularning texnologiyasi ham ular eksportga qaraydi. Ha, ha, shunaqa tushundim сразу. Mana mana bir savol beraman oxirida. Taxmin qiladigan bo'lsak, siz o'ylashingiz bo'yicha necha yilda mana yo'ldosh uchiramiz? Necha yilda kosmonavt raketalarni mavzusiga keladigan bo'lamiz? Taxmin qiladigan bo'lsak. Juda qiyin savol. Shundan uchun bu sizga bu savol qiyinligini tushuntiribman, lekin masalan qolganligi siz shu sohada ishlab turib, sizga qiyin bo'lgandan keyin qolganligi umuman hali qolganlar taxmin qilmasa ham bo'ladi-da. O'shanga okolo, ya'ni shu qanaqadir taxminiy qanaqadir javob bersangiz, хотя бы mana yo'ldosh bilsa kerak, qachon taxminan uchirishimiz aniq, qachon kerak bo'lib qolishimiz. Bo'lib qolishi. Mana yo'ldoshga javob berish mumkin, qolganiga endi sraz aytaman, всему своё время, да? Uchunarli. Да, men uni 10 yil, 20 yil bu noto'g'ri, deb balki 3 yildan keyin talab juda katta bo'ladi, davati qilamiz degan bo'lish mumkin. Sun yo'ldosh bo'yicha talab 5-10 yil ichida bo'ladi. 5-10 yil ichida. 5-10 yil mana fikrim, bu mana shaxsiy fikrim. 5-10 yil ichida qanaqadir buni yetib kelishimiz kerak. A mana davlat miqyosiga qarab o'chiriladi deysiz-ku, masalan, O'zbekiston uchun uni hozirgi muhtojlari uchun bitta yo'ldosh yetadimi? Yo'q. Eng qiziq masala shunda-da, juda to'g'ri savol berdingiz. Hamma ular bitta sun'iy yo'ldosh uchun ham zo'rib ketadi, yo'q. Surat nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, O'zbekistonni har kuni, O'zbekiston territoriyasini har kuni bir marta любой nuqtasini olish uchun bizga kamida 3ta sun'iy yo'ldosh kerak. 3ta sun'iy yo'ldosh degani 3ta investitsiya. Lekin dunyo mana shar bo'lsa, O'zbekiston bor yo'qi 450 000 kvadrat kilometr joy. Qolgan payt bu sun'iy yo'ldoshni nima qilamiz? Shuncha payt 98% payt bu sun'iy yo'ldosh nima bilan shug'ullanadi degan savolga biz javob topishimiz kerak. Bo'lmasam mantiq yo'q-da. Juda ham katta investitsiya. Bu sun'iy yo'ldosh O'zbekistonsiz turmaydi. U uchib yuradi. Uchib yuradi. Orbitada 4 kunda bir marta qaytib keladi o'sha nuqtaga. 3 kunda bir marta qaytib keladi o'sha nuqtaga. Qolgan payt nima qiladi? Qolgan payt uni o'sha boshqa davlatlarning ustun uchgandan keyin ularga sotishimiz kerak u suratlarni. Ular bilan ishlashimiz kerak. O'shanga yetdim-da boshida utilizatsiya. Utilizatsiya masalasi. Bu juda ham katta asosiy masala. Uchirib yorsa bo'ladi, umuman muammo yo'q. Kompaniyalar keladi, orqasida o'zini pullari bilan keladi kerak bo'lsa-da, qarz qilib, chotki hammasini uchirib yuboradi. Keyincha. O'shanga aniq qilish kerak emas. Tushunarli. Ikkinchi tarafdan, lekin hozir sun'iy yo'ldoshlar bu уже anu emas. Bir katta muammo emas, chet elda institut tashlayapti, maktablar uchirib tashlayapti.
mana aytganim уже narx arzonlashib ketdi-ku. Ilmiy nuqtai nazardan qanaqadir jamoa yig'ilib buni qilsa bo'ladi. Kichkina kichkina kubsatlar uchursa bo'ladi, u muammo emas bunda. Buni просто уже ular shug'ullanish kerak bu narsa bilan. Bitta narsaga qiziqib qoldim, mana rasmga olib beradigan sputnik bilan, rasmga beradigan yo'ldosh bilan GIS, ya'ni geolokatsiya bilan shug'ullanadigan sputnik, mana GPS sputniklar bor-ku. Navigatsiya sputniklari bu shu bir xil sputniklami yoki bu har xil texnologiyami? Har xil texnologiya. Platformasi bir xil bo'lishi mumkin. Ya'ni aytaylik, avtobus bir xil, ichidagi passajirlar har xilda. Ya'ni bunisi o'tdi oddiy tushuntirish uchun bu teleskop. Faqat yerga qarab turibdi. Optika. O'tdi уже навигационный оборудование. Uchish balandligi ham har xil bo'lsa kerak. Uchish balandligi har xil. Optikada endi как правило bu Leo, ya'ni o'sha quyi orbitada 500-600 kilometrda navigatsionniy sputniklar Meoda joylashgan, ya'ni o'rta orbitada joylashgan bo'ladi. 2000-8000 kilometrgacha bo'ladi. Muhim aka, mana yo'ldoshlar orqali obzor qilinadi, ya'ni nazorat qilinadi yer. Dronlar orqali ham nazorat qilinadi. Hozirgi paytda men takoy odamlar tushunmaydigan qana bitta savol, nega O'zbekistonda dronlar taqiqlangan hali ham jismoniy shaxslar foydalanishi uchun dronlar haligacha ham taqiqlangan. Masalan, qanaqadir taqiqqa ega zona bo'lsa, u yerda просто uchirmaydi deyish mumkin yoki ko'rinsa ham boshqa joylarda masalan shunaqa zonalar ko'p-ku, lekin unaqa taqiq yo'q. Bu to'g'ri savol. Haqiqatan yerni masofadan zondlashda dron ishlatiladi va biz buni qilamiz. Buni ishlatamiz dronlarni. Endi nimaga bu narsa ommada ishlatilmasligi? Agar savol bo'ladigan bo'lsa, endi albatta bu xavfsizlik masalasi birinchi o'rinda turadi. Endi o'sha paytda taqiq berilganda xavfsizlik. Bilamiz, ko'p davlatlarda dronlardan foydalanib terakt, dronlardan foydalanib qanaqadir noto'g'ri ishlar qilinishgan. Dronlarni O'zbekistonda mana shu xavfsizlik nuqtai nazaridan to'xtatilganda. Asosiy masala bu xavfsizlik. Endi dron ekonomikasi как iqtisodiyotga ta'siri juda ham katta. Dunyoda davlatlar hozir dronlarni ochiq foydalanishga qo'yib, ulardan juda ham katta foyda olishyapti. E bu faqat tam jismoniy shaxslarga tam kamera uchirishda emas. Bu iqtisodiyotga yana o'sha temaga qaytamiz, qishloq xo'jaligida rasplarni sepadigan dronlar. Sepadigan dronlar misol uchun hozir Xitoyda yaqinda kakras o'qigan edim. 22-yil oxiri bo'yicha 200 mingdan ortiq sepadigan dron bor ekan. 200 mingdan ortiq. O'zbekistonda ham potensiali tam 10 mingdan ortiq sepadigan dronlar. Har bitta sepadigan dronni agar potensialini qaradigan bo'lsak, oddiy misol o'sha traktor kirganda 4-5%gacha bo'lgan yeri ezib ketadi. O'sha 4-5%gacha bo'lgan nima deydi, ezilishi respublika miqyosiga ochadigan bo'lsangiz, bu juda ham katta sifrlar, juda ham katta. Bu bitta kichkina misol keltiraman. Lekin bu narsani endi xavfsizlik tarafini ham o'ylashimiz kerak. Xavfsizlik tarafini o'ylashimiz kerak. Luboy muammoni yechimi bor. Tizimli, raqamli yechimi bor, raqamlashtirish. Hozir UTM degan narsa bor, unmanned traffic management degan narsa bor. Ya'ni mana shu uchuvchisiz uchar apparatlarni trafikini kontrol qiladigan tizimli har xil davlatlarda kiritilyapti. Mana hozir bizning yaqin qo'shnilarimizda misol uchun Emiratlarda ham kiritilgan, Yevropada ko'p davlatlarda, Osiyoda, Xitoyda kiritilgan. Xuddi shu tizimni oldi surish kerak. O'zbekistonda kirib kelayotgan dronlarni chipirovich qilish kerak. Har bittasiga o'sha geolokator va aloqa tizimini o'rnatib qo'yish kerak. Jo'stki kontrol bo'ladi shunda va dronlarni uchirayotganda mana shu tizim orqali uchirish kerak. Yashil zonalar, sariq zonalar, qizil zonalar bo'lib qo'yiladi. Qizil zonalarga dron xohlasa ham kira olmaydi. Chunki u tizimga ulangan, xuddi anu ko'rinmas devordek urilaveradi. Ha, tushib ketadi bo'ldi. Tushib ketadi bo'ldi. Mana shu yo'l bilan endi biz o'ylaymanki, mana shu bozorni bu birinchi qadam bo'ladi. Regulatorikani to'g'irlab olamiz. Qog'oz ko'rinishda emas, tizim ko'rinishida. Va undan keyin poytapni qadam-qadam buni nima deydi, iqtisodiyotga tatbiq qilish kerak bu narsani. Muhtnaka, oxirgi savol beraman. Har doimgidek, mana
qaysi mutaxassislik esa, olimlik esa ularga ulan sohasi bo'yicha butun sohasini nimani anglatishni so'raymiz, masalan, olimlik esa fan nima deb so'raymiz, rejissyorlik esa kino nima deb so'raymiz. Sizdan koinot nima deb so'rashganda nima deb javob bergan bo'lardingiz deb so'ramoqchiman. Endi soha vakili sifatida harakat qilib ko'raman javob berishga, chunki endi backgroundim baribir IT-dan kelib chiqqan. Endi hozirgi paytga kelib, shu tajribamdan kelib chiqib, kosmos bu как технократ odam sifatida ayta olaman, bu juda ham katta potensial. Juda ham katta potensial. Odamlar bir xillarda aytadi, bizga kosmos nima kerak bor, shu yerda bizning muammolarimiz bor deb. Lekin kosmos это драйверdi. Kosmosga kosmos sababli kelib chiqqan texnologiyalar odamlarni oddiy hayotida oddiy hayotini yaxshilashga yordam beradi. Teplitsa. Deyam ko'p ham teplitsa. Solnechnaya panel. Solnechnaya panel 60-chi yillarda birinchi bo'lib sun'iy yo'ldoshga qo'yilgan. Hozirgi paytda mana bu uylarning ustida. Uylarning ustida tam dahshatdi. Men pampersam kosmosdan bo'lardi, agar qo'pol qilib aytadigan bo'lsa edi. Har kunlik ana tagliklarda. Ingliz tilida sustainability endi o'zbekchasiga barqarorlik bo'lsa kerak. Shu barqarorlikni ta'minlovchi omil. Man kosmos nima deb so'rashsa, juda bir umumiylashtirib, mana shu barqarorlikni ta'minlovchi omil sifatida ko'rardim. Bu juda ham kuchli driver, bu bizani kelajagimiz, bu bizani o'tmishimiz. Vot shuning uchun shu ko'rib, bilib, o'rganib shu community ichida yurib, shu mana shu fikrga keldim. Zo'r. Kattakon rahmat. Men masalan juda ko'p informatsiyaga ega bo'ldim suhbatdan keyin. Eshitadiganlar ham O'zbek kosmos nega kerakligini va nima qilish kerakligini, nima qilmoqchi bo'lganligini ham tushunsa kerak. Eshitadigan odamlarga juda ham foydali bo'lsa kerak. Bo'ladi ham. O'shanga vaqt ajratib kelganingiz uchun katta rahmat. Bu juda ham foydali podkast bo'ldi. Kelajakda soha rivojlanib bo'lgan qanaqadir qadamlardan o'tib bo'lgandan keyin ya bir marta chaqirganimizda bizga shu sohamizda rivojlanishda qanaqa yangiliklar borligini aytib berishingiz uchun kelasiz degan umiddamiz. Rahmat. Rahmat kattakon.